Assalomu alaykum. Yangi obyektimiz Novostroyka Mirzo Ulug'bek rayonida joylashgan ЖК Yangi Darxan 3 xonali uy 4-chi qavatda joylashgan. Mana bunaqa avtorskiy evroremont. 107 umumiy maydon. Bu yerda kirishimizda katta zal. Studiyni emas. Mana bunaqa keng, prostorni eshiksiz ochuv zal. Ремонт авторский, сфатли клинген. Раздвижной диван. Пимало утро, там оледиган джаймзи. Спокойно, уютно. Кресло качалка хуэльген. Виогда балкон. Чакшим заде. Bemalol kirib yashaydigan uy. Har xonada 4-ta televizor. Televizorlarimiz katta. Texnikalarimiz bo'sh. Mana bu oshxona. Bu yoqqa ham katta televizor qo'yishganda. Interyeri juda ham chiroyli. Posudomoyishna mashinkalar, hamma narsasi bor. Hamma ham bo'sh qo'yilmaydi. Bitta endi har texnikasi bo'sh. Har xonada konditsioner, 4-ta konditsioner, bitta sanuzel, bitta shu minusi bor. Chunki bitta shaxta o'tayotganiga 2-ta sanuzel qo'yishga sal noqulay bo'lgan. Bu yerda детский xona. Детский yoki spalniya, 2-ta spalniya bo'ladi va zal. Mana bunaqa juda ham chiroyli interyer. Цветовой гаммалар ham zo'r ishlatilgan. Bu yoqda sanuzel. Sanuzeldan keyin dushovoy kabina. Ну, вот это спальня. Вот там телевизор, кондиционер. Толук маалымат үчүн 93-69-64-00. Парданы карин чыралыгына. Аксессуарлана.